alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Ko'pchilik ekin ekkan, mana mana shunaqa o'rtalari, arg'lari necha tez o't bosib ketadi hamda mana bunaqa teshalarda o't chop chiqish kerak. Masalan, joyingiz 10-15 sotik bo'ladigan bo'lsa, 1 kun, 1.5 kun vaqtingiz ketib qoladi. Endi buni oson yo'li bor. Uyingizda hammada mana bunaqa o't o'radigan apparatlar bo'ladi. Shu o't o'radigan apparatni uchiga mana shunaqa yer chopadigan nasadkalarni olib kelganmiz. Ko'rib turishingiz mumkin. Oddigina nasadga uyingizda bo'lgan o't o'radigan uchiga shunday nasadkani qo'yib turib, bemalol teshani 10 ta, 20 ta, 30 tagacha bo'lgan teshani ishini bemalol qilib beradi. Hozir sizlarga bir qator buni yer chopishini ko'rsatamiz. Mana ustaga hamiz hozir yurg'izadi. Mana shunaqa ekinlar 50, 60, 70 kekilgan ekinlarni bitta ekinni ichiga tushib turib, ichini chopib, kultivatsiya qilib berish vazifasini bajaradi. Ham o'tini o'ldiradi, chuqurligi 20 santimetrgacha joyda olib beradi. Mana ko'rishingiz mumkin. Oddigina o't o'radigan uchidagi nasadkalari bor. Xohlaganlar komplekt holda shu o't o'radiganni sotib olaman deganlar bo'lsa, ekranda pastda nomerlarni olyapmiz. Bemalol telefon qilib xarid qilishinglar mumkin. Xohlaganlar o't o'radiganim bor ekan. Menga uchidagi chopadiganini o'zi kerak deganlar ham bemalol menga aloqaga chiqarsa, mana qatto yer sal nami bor xolos. Ko'rishinglar mumkin chopishlarini, mana ketdi. O'tini bemalol akalar. Ko'rishinglar mumkin. Bitta xotda o'zidan ham 2 marta. 2 marta olib, oldiga orqaga qilib, mana chopib ketadi. Ko'rishinglar mumkin mana ishlashlari. Mana o'tlarini qaranglar akalar, qanaqa zo'r qilib o'ldirib beryapti mana. 50, 60, 70 agatga ekilgan ekinlarni ichidagi o'tlarni mana bunaqa qilib qaranglar. Cho'pchi qilib o'ldirib 20-25 santimetrgacha ko'la berib cho'pchi qilib beradi. Ko'rishinglar mumkin. Hozir akamiz 2 kilo yurib ketyapti xolos. Agar hozir o'rnida bosib turadigan bo'lsalaring 20-25 santimetrgacha chuqurlikda olib beradi mana. Oddiygina akalar. Bir kunda 1.5-2 litrgacha joyda kerak bo'lsa bemalol mashina qilib chopib tashlasangiz bo'ladi. Teshada o'tiradigan bo'lsalaring 10 kishi, 20 kishi qiladigan ishni bitta mashina satganimizni o'zi qilib beradi. Chuqurligini qaranglar, qanaqa ko'la beradi akalar. Ko'rishinglar mumkin. Yeringiz namroq bo'lsa, ukam yer nam bo'lsa yaxshi oladi, quruq bo'lsa ololmaydi deganlar uchun bu tomonda mana orqa tomonimizda quruq yer bor mana. Quruq yerni ololmaydi deganlar uchun bir qator quruq yerda ham chopchi qila beramiz mana ustagamiz. Bo'tni olib beraman. Mana ekinimiz bor, bu yonini chopish kerak bo'lyapti. Chopish uchun oddigina o't o'radiganimizga nasadkani qo'yasizlar va bemalol chopib ishlatib beradi. Mana. Ko'rishingiz mumkin mana. Ey! Bitta chuqurligini ko'ramiz. Ponni, bitta chuqurligini ko'ramiz ashtda. Mana akalar. Mana gazni bosadi-da chuqurligini ko'ramiz. Ketdi. Mana bitta joyda bosib turadigan bo'lsalaring yerni ko'lab kirib ketaveradi, ko'rishingiz mumkin mana. Mana. Hozir chuqurligini ham ko'rsatamiz akalar mana. Mana. Ko'lashini qaranglar, qanaqa zo'r akalar. Bo'ldi. Mana ko'lagan joyini endi chuqurligini sizlarga ko'rsatib beramiz mana. Qancha chuqurlikkacha olyapti? 15-20 santimetrgacha bemalol ko'lab beradi. Xohlaganlar yengil betini o'ldiramasiz, yengil betini chopposalaring bo'ladi. Xohlaganlar chuqurroq kerak-sa, chuqurroq olib imkoniyati bor akalar mana. O'tlarni ham mana bemalol o'ldirib beradi. Ko'lashini qaranglar, qanaqa zo'r akalar. Nasadkamizni narxi o't o'radiganingiz o'zingizda bo'lsa, uchidagi nasadkamizni o'zi 700 ming so'm, o't o'radigani bilan xarid qilamansiz 1 million 400 dan 1.5 milliongacha bo'ladi. Faqatgina oldingi nasadkalarimizdan ko'ra bu nasadkamiz sal qimmatroq kelganini hisobiga reduktori baquvvatroq hamda orqasida buni zashligi ham bor. Biz hozir qo'ymaganmiz, mana hozir toshbosh yoki turpoq akamiz o'ziga otyapti. Zashligini qo'yib oladilar bo'lsalaring, akamiz o'ziga hech qanaqa turpoq murpoq changpang otmaydi. Ishlashini qaranglar, umuman nagruzka emas akalar, bemalol bemalol qo'radigan joy. Ekiningiz bo'lsa ichini chopchi qilib chopib foydalansa bo'ladigan joy. Aytib o'tganimdek, shu nasadkani xarid qilaman deganlar bo'lsa ham yokida o't o'radigan bilan komplekt xarid qilaman deganlar ham bemalol ekranni pastida nomerlar qoldiryapmiz, telefon qilib xarid qilishinglar mumkin. Ekinlaringni mana manaqa joylarini ham mana manaqa joylarini ham bemalol chopsalaring bo'laman. Oraliqlarini ham oraligini ha mana shunaqa oraliq joylariga traktor bo'lsa ham katta yerlarni ham cho'pchi qilib chopsa bo'ladi. Asosan paxta,
makkalarni ichiga juda ham zo'r aytib beradi akalar. Chuqurligini yana bir marta ko'ramiz mana. Bitta joyda mana quruq joyda oladi, ketdi. Chuqurligini ko'ramiz yana bir. Bitta joyda o'zida to'la berish ko'ringlar mana. O'toradigan ham bunchalik qiynalmaydi. Hamma o'toradiganga tushadi akalar, eng qizig'i. Mana. Bitta joyda ko'layman desa juda ham chiqirqulik ko'la berishi mumkin akalar. Ko'pchilik aytadi, yerda hech qancha ko'la olmaydi deganlar uchun. Mana chuqurligini qaranglar, qanaqa chuqur. Shu o'zini qo'tiga shuncha ko'layapti. Hozir buni olsam mana yana qancha ko'layapti akalar. Ko'rishinglar mumkin mana qancha ko'lab tashayapti. Bitta joyda cho'pchi qila beradi. Kimga shunaqa nasadkalar kerak bo'lsa yoki o'toradigan apparatlar qizuv bo'ladigan bo'lsa, ekranni pastidagi nomerlarga telefon qilib, xohlasalaring chopadigan nasadkasini, xohlasalaring o'toradigan apparati bilan komplekt holda xarid qilishingiz mumkin. Agarda o'zingizning uyingizda o'toradigan apparatingiz bo'ladigan bo'lsa, uchidagi nasadkani sotib oladigan bo'lsangiz, o'toradigoningizga qo'yib ishlatsangiz bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Bemalol telefon qilib xarid qiladigan joyi.